Assalomu alaykum barchaga. Bugungi darsimizda sizlar bilan supply va demand zonalari haqida gaplashamiz. Supply va demand zonalari o'zi nimaligi, ularni qanday topish va ulardan foydalangan holatda qanday daromad qilish mumkinligini gaplashib o'tamiz. Hozir sizlar bilan supply va demand zonalari o'zi nimaligi haqida gaplashib o'tamiz. Supply va demand zonalarini o'zbek tilida biz talab va taklif zonalari deb ham atashimiz mumkin. Va bizning kunlik savdo jarayonimizda eng ko'p qo'llaniladigan mashhur analiz turlaridan biri desak ham bo'ladi. Aynan impulsiv harakat boshlanuvchi nuqtalar supply va demand zonalari hisoblanadi. Ya'ni bu bilan shuni aytishim mumkinki, bozor narxi kuchli ko'tarilib ketishdan oldin demand zona paydo qiladigan bo'lsa, kuchli tushib ketishdan oldin supply zona hosil qiladi. Hozir aytib o'tganimdek, ya'ni kuchli ko'tarilib ketish yoki tushib ketish tendensiyasidan oldin biza bozorimizda har doim supply va demand zonalarini aniqlab olishimiz zarur. Chunki bu zonalardan keyin biz yaxshigina impulsivniy ko'tarilish yoki impulsivniy tushish oqibatida yaxshigina daromad qilib olish imkoniyatimiz bo'ladi. Supply va demand zonalarini aniqlab olganimizdan so'ng hammani eng ko'p qiziqtiradigan savol shuki, biza vxod zona topib olishimiz kerak. Ya'ni savdo bitimini ochadigan nuqtalarimizni. Bunda esa bizaga switchni analizimizga yordam beradi. Ya'ni switchni analizimiz orqali biz o'zimizga, ya'ni bozorni tepaga yoki pastga ketuvchi confirmationlarni topib olishimiz kerak. Misol uchun pin barlar bo'lishi mumkin yoki har xil turdagi tepaga yoki pastga ketishni bizga bildirib turuvchi switchlar bo'lishi mumkin. Bozorda juda ham ko'p treyderlar qiladigan xatolardan biri bu rally bilan drop base dropga ahamiyat bermasliklaridadir. Hozir biz supply va demanddagi davom etuvchi ikki xil modelni ko'rib chiqamiz. Birinchisi o'sha hozir aytib o'tganimdek rally bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi drop base drop. Ko'pchilik bozorda narxi kuchli ko'tarilgandan so'ng narxni pastga ketishini kutib turishadi va bu ularning eng katta xatolari bo'ladi. Chunki mana birinchi suratimizga e'tibor bersangiz, narx ko'tarilgandan so'ng kichik bir konsolidatsiya holatdan keyin pullback qilib yana tepaga ketishda davom etgan. Va xuddi shunday drop base dropda ham narx impulsivniy pastga tushgandan keyin birozgina konsolidatsiya holatdan so'ng pullback qilib yana pastga ketishda davom etgan. Va xuddi shunday jarayonlarni bizda bozorda juda ham ko'pchilik ahamiyat bermay xato qilib qo'yishadi va stop losslarni urib zarar qilib qo'yishadi. Mana bu rasmga yaxshilab e'tibor bersanglar, ya'ni bu rasmda Avstraliya bilan Amerikaning dollarida analiz qilingan, hozir sizlar bilan o'rgangan rally bilan drop base drop modellarimizda shakllangan. Ya'ni birinchi navbatda supply va demand zonalarimizni aniqlab olganimizdan so'ng orasida rally bilan drop base dropni biz topib olganmiz. Chunki bozor impulsivniy ko'tarilgandan keyin biroz konsolidatsion holat shakllangan ikkita o'rin orasida va yana dash tepaga ketgan. Supply zonaga chiqib olgandan so'ng bozor impulsivniy pastga juda ham kuchli tarzda narx tushgan va orada birozgina konsolidatsion holatdan so'ng pullback hosil qilib yana pastga tushishda davom etgan va oxirida demand zonagacha qaytib kelgan. Va xuddi shu demand zonadan biz ya'ni bozorning narxini yana tepaga ko'tarishligini kutishligimiz mumkin. Faqatgina bitta narsani esdan chiqarmasligingizni xohlardim. Ya'ni bozor kuchli impulsivniy ko'tarilgandan keyin yoki tushgandan keyin har doim ham orqaga qaytmasligi mumkin. Konsolidatsiya holat bo'lyaptimi? Ya'ni tepaga ketib qolish ehtimoli juda ham ko'p. Buni esa biz hozir o'rgangan ikkita modelimizdan topishimiz mumkin. Xo'p, yana supply va demand zonalari orasida biz qisqa muddatli savdo jarayonlarini ham amalga oshirish imkoniyatimiz bo'ladi. Misol uchun bozorda biz analiz qilishni supply va demand zonalari, ya'ni talab va taklif zonalarini topishdan boshlaymiz va topib olganimizdan so'ng supply zonaga chiqqan narx demand zonaga albatta qaytib keladi. Va xuddi shuni inobatga olgan holatda biz обязательно stop loss va take profitlarni esdan chiqarmasdan savdo bitimlarini ochishimiz mumkin. Va shu jarayondan foydalangan holatda biz ya'ni yaxshigina daromad qilib olishimiz mumkin. Mana bu rasmimizga e'tibor bersak, ya'ni bunda funt bilan dollar paramizda analiz qilganmiz. Avvalambor biz supply va demand zonalarini topib olganmiz va supply demand zonalarini topganimizdan keyin stop loss va take profit qo'yganmiz. Ya'ni bu yerda ikkita savdo jarayoni amalga oshirilgan. Xuddi shu, ya'ni funt bilan dollarda supply va demand zonalari oralig'ida bozor 2 marta qaytib kelgan. Ya'ni birinchisida sellga pozitsiya ochilgan bo'lsa, take profitgacha tushib bergan.
Ikkinchisida avvalambor stop lossni qo'ygan holatda savdo bitimi ochilgan va bozorda narxi supply zonaga qarab ketishda davom etyapti. Bu jarayon hali take profitimizga yetib kelmagan, lekin supply zonagacha katta ehtimol bilan chiqishi kutilmoqda. Xuddi shunday tartibda siz ham analiz qilishingizdan oldin birinchi navbatda supply va demand zonalarini topib olasiz va topib olganingizdan so'ng take profit va stop loss qo'ygan holatda savdo bitimlarini ochishingiz mumkin. Chunki aynan xuddi shu supply va demand zonalaridan so'ng biz impulsivniy ko'tarilish va impulsivniy tushishda o'zimizga kerakli daromadni qilib olishimiz mumkin. Va gapimni so'ngida shuni aytib o'tishim kerakki, bu ikki, ya'ni talab va taklif zonalari texnik analizda eng kuchli strategiyalardan biri hisoblanadi va buni yordamida siz juda ham ko'p muvaffaqiyatli bitimlar ochishingiz mumkin va o'zingizni daromadingizni yanada oshirishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Bugungi darsimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Ko'proq foydali ma'lumotlar uchun Instagram sahifamizga obuna bo'ling.